mana bozor biroz hozircha saranjomligi tufayli biroz olish imkoniga ega bo'lyapmiz. Aslida esa bozor birozdan so'ng umuman yurishga imkon bo'lmay qoladigan bozorga aylanadi, qoladi. Bu ham hali mana buzoq ekan, 1 yoshdan biroz oshgan. O'tir. Kanalni nomi nima edi? Alochi. Qaradi hukuzlar o'tishiga. Hozir saranjomroq payt olmasa, keyin ololmaymiz. Mayli, na keyingi hukuzlarga o'tamiz. Hali 2 ga ham to'lmagan ekan. To'lmagan rost degan. Assalomu alaykum, hurmatli Alochi nuqtasi kanalimizga munosabatlari. Mana bugun biz Kitob tumani mol bozoridamiz. Mana bu yerdan o'zimizning videolarimizni sizga namoyish etishni boshlaymiz. Hurmatli Alochi nuqtasi kanalimizga obunachilari, biz demak yordam videosini tayyorlagan edik. Mehribon haqidagi o'zingizni yordamingizni ayamang, hamda videoni tarqatishga yordam bering, hamda videoning kerakli insonlarga yetib borishiga ko'maklashishingizni so'rab qolamiz. Obuna bo'ling, bizning Alochi kanalimizga like bosing. Biz esa o'z videolarimizni taqdim etamiz. Fikr va mulohazalaringizni yozib qoldirishni asla unutmang. Biz esa ishni boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli Alochi nuqtasi kanalimiz obunachilari. Mana bugun biz yana kitob mol bozoriga tashrif buyurdik. Mana dastlab ko'kizimiz, mana buni egalari 15 million so'mga mana baholayapti ekan. O'ting. Bozor mana buni 13,5 million so'mga so'rayapti, hali 2 ga ham to'lmagan ekan. To'lmagan rost degan. Bo'ylari balangina, yaxshilab boqib qaramsa, bu kitob turgan ekan, orqa oyog'idan ham o'tib ketadi ustidan. Shoxlang'ich ekan. Demak, yosh ho'kizimizni narxini bozor 13,5 million so'mga baholadi. Bu kizni yaxshiroq ko'rish imkoniga to'xtab turadi. Voy, chiqsa ko'p turadi. Demak, mana shu 2 yoshga to'lmagan ho'kizning narxini taxminan 200 va ortiq 300 ga yaqin kilogramm go'shti bor. Yaxshilab boqib qarasiz, 5 Ey, mana shu ho'kizimizni 13,5 million so'mga bozor baholadi. Mana kanalimizning obunachilari, mana bu ho'kizimizni mana hozir tushiramiz. Mana bu ho'kizimizni hozir bosib olsak, mana sizda ham bizdan pachoq qiladi. 500 kilogramm mana go'shti bor ekan. Mana parodali ho'kiz. Baribir xo'p, mana shu ho'kizimiz, mana bo'ylari ham rosa baland. Xo'p, yoshi nechiga aka buni? 1,5 yosh ekan, mana hali 2 ga ham to'lmagan. Mana bu ho'kizimizni 16 million so'mga baholayapti ekan bozor. Ha, olaymi? Demak, mana shu mana bahaybatligini ko'rishimiz mumkin, parodalik 1,5 yashar. Mana shu ho'kizimizni 16 million so'mga bozor baholagan. Hurmatli kanalimiz obunachilari, mana chiroyli ko'm-ko'kkina parvarishlangan zo'r ho'kizimizga navbat keldi. Egalariga gapirib zo'r qaraganliklari bilinib turibdi. Qancha go'sht qiladi endi bu aka, taxminan? 280 kilogramm go'sht qiladi, mana aytyaptilar. 11 million so'mga bermayapti ekanlar mana. O'zingiz qancha deyapsiz? O'zingiz nechi bo'ldi deb aytyapsiz buni? 15 million baho. O'zlari 13 million so'mga baho beribdilar mana. Bu ham yosh, hali mana 2 ga to'lmagan. Bu kichik ekan mana. Qaradi ho'kizlar o'tishiga. Hozir saranjomroq payt olmasa, keyin ololmaymiz. Mayli, na keyingi ho'kizlarga o'tamiz. Alochi kanalimizning obunachilari, mana navbatdagisi, buni egalari 13 million so'mga mana baholayapti ekan. Bozor 97, ya'ni 9 million 700 ming so'mga baholayapti, bermabdilar. Bu ham hali mana buzoq ekan, 1 yoshdan biroz oshgan. O'tir. Kanalning nomi nima edi? Alochi.
Ha, mayli bu ham harakatlanib qoldi. Demak, mana shu biroshka turmaga mana shu ho'kizimizni. Mana bozor 9 million 700 ming so'mga baholagan. Egasini ham olay. Bo'ldi mana gap yo'q mana. Keyingisi necha yoshda bu? 2 yosh aka. 2 yoshar aka 13 million so'm baho beryaptilar. Mana akamiz bu ho'kiz egasi mana bu akamiz edi. Ha, bozor qancha so'radi buni? Bozor 10 million so'm so'rayapti ekan. Yosh buzoq ekan mana. Ana bag'roqdan o'tib chiroyli chiroyli buni. Olaveraman, yaxshi o'qisa. Mana yaxshigina zo'r ekan, qop qoragina. O'zi ham mana bitlari ham buni boqilganlik bilib turdi, qarsillab, tarsillab turibdi. Albatta ko'kizimizga o'tdi. Bu ham 1 yoshdan oshgan ho'kizcha ekan. Buni mana bozori 86, ya'ni 8 million 600 ming so'mga baholabdi. Egalari 10 million so'm deb baholab turibdilar buni. Mana bozor tiqdi biroz hozircha saranjomligi tufayli biroz olish imkoniga ega bo'lyapmiz. Aslida esa bozor birozdan so'ng umuman yurishga imkon bo'lmay qoladigan bozorga aylanadi, qoladi. Bizdan paytdan foydalanishimizni bajaramiz. Demak, mana shu yosh bir yoshdan o'tgan ho'kizchaning narxini bozor 86, ya'ni 8 million 600 ming so'mga baholagan, egalari 10 million so'm baho bermoqda. Kanalimizning obunachilari navbatdagi ho'kizimiz, mana bu ho'kizimizni mana egalari, mana akamiz 12 million so'mga mana baholayapti ekanlar. Akajon shunday o'tib ketay. Bozor hali so'ramapti, chunki bozorga hozirgina olib kiribdilar. Mana shu ko'kizimizni yaxshiroq ko'rish imkoniga egasiz. 2 yashar ekan deb aytayaptilar, shoxlari uzun. To'g'risi qo'shilaman, mana uyga xuddi shundan sal galdiroq qora, shoxlari bundan ham uzunroq 2 yashar ko'kizim bor. Bu fikrga qo'shilma ilojimiz yo'q. Xo'p, demak, bozor hali bironta ham so'ramadimi? Bilmayman, men ham hozir kelib ishlab o'tiribman-ku. Shunaqa-da? Ha, gap yo'q, gap yo'q, mayli. Bitta. Mayli, sizga omad. Boshladik. Mana buvamizni ho'kizlariga navbat aksi. Mana buni bozor 84-85 da oyoqda bosib olgan yomon-da buni. Nimasi bu? Qarayapti. Demak, buvamizni o'zlari mana 3 yoshli ho'kiz ekan, buni 10 million so'mga mana baholab turibdilar. Mana o'zi bozor mana tiqilinchlik boshlandi, mana ho'kizlarda ham harakatlar ko'paydi. Mana bu ho'kizimiz. Xo'p, qarang, o'tib ham bo'lmaydi, qaytib ham bo'lmaydi, yonidan o'tmasam. Demak, mana shu ho'kizimizning narxi mana 84-85. U egalari mana buvamiz. Mana bu 10 million so'mga baholagan. 3 yoshli ho'kizchi. Bo'lmadi, yorqi chiqardim. Hurmatli kanalimizning obunachilari, navbatdagi ho'kizimizga o'tdik. Bu ho'kizimiz ham buzoq ekan. Mana buni hozir kelibdilar, 10 million so'mga baholab turibdilar mana. Hali bozor so'rashga ham ulgurmayapti. Chiroyli, itlari zo'r, qaralganligi bilinib turibdi. Qarasa zo'r ho'kiz bo'ladi. Xo'p, to'xtab turing, bunday turib turasizlar. Jamon aka. Chiroyli dedim, to'sib qoldim. Mana bu yoqda ham boshqa ho'kizlar bor, mana ho'kizlarni orasida yurish boshqalarga qaraganda qiyinroq, sababi yem yegan bu ho'kizlar sakrashdan boshqa narsani o'ylamaydi. Tushunmadim. Mana hozir buni old tomondan yaxshiroq tushirishga harakat qilamiz. Mana o'zi ham tumshiqlari bilan ikki tomondan mahkam tortib turibdilar. Mana shu ho'kizimiz 10 million so'm baholanadi. Bo'ldi, hurmatli kanalimizning obunachilari, navbatdagi ho'kizimiz o'tdi. Bitimni topib turing. Ey, mana shu ho'kizimiz yoshi nechiga dedingiz? 4 yoshar. 4 yoshar ho'kiz aka, mana buni bozor 11 million so'm. Akajon, mendaroq topib turing. Yomoshlar bilan olaman. To'xtang, polvon, topib turing. Ey, mana shu ho'kizimizni. Mana
11 yoshimda bozor so'ragan, buni yuvish kerak ekan. Bu hozirgina turibdi. Lekin bilib bo'lmaydi, bu baribir boqilgan yemegan ho'kiz pishqirib turishi bu. Bozor tilinch. Shunga qaramasdan olishga harakat qilyapman. Xuddi o'sha Rossiyaga-da. Hamma ko'radi buni. Yo'g'i, tanishlamas, akimlar o'tiring, buni bag'ratotding. Oldidan olyapman. Ha, o'zlaringiz qancha deyapsizlar bu hukusni zo'rligini qarang. Bozor, aka, bozor. Ya, o'zlaringiz aytdi. Ha, 11 so'rabdi bozor. O'zlar, mana o'zlari 15 million so'mga baholayapti ekan. Mana xuddi shuni yonidagi kiyimni ko'tamiz. Mana bunisi ham 1 yoshdan biroz boshqa hukus ekan. Buni narxini egalari 12 million so'mga baholayapti. To'xtirib o'taman o'tir. Bozor buni mana 1.5 million so'mga so'rabdi. Qattana itlar zo'r, billar uzun, hukuz ekan. Buni aqlamaydi. Zo'rli bo'ldi. Bema. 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 Bozor tomonidan 1.5 million so'mga baholandi. Ayam bir yoshda o'tishga mumkin. Ammo o'zini gapirib so'rayapti. Osmonlar bilan. Shundan shunday o'tib ketolmaganman. Kim to'xtagan ekan? Bu mana shu ho'kizimiz 1.5 million. Hurmatli Alo.uz kanalimizning obunachilari, mana bugun bizning Kitob tumani mol bozoridan tayyorlagan videolarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizning Alo.uz kanalimizga hamda mening Farruh Amirqulov kanalimga obuna bo'lishni hamda like bosishni, shu bilan birgalikda o'zingizning fikr va mulohazalaringizni bildirishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling. Va yana shuni aytib o'tmoqchi edim. Bizni yordam videomizni tarqalishiga hamda o'zingizni yordamingizni, hissangizni qo'shib, kerakli insonlarga yetib borishiga ko'maklashishingizni ham so'rab qolamiz. Va yana bir bor rahmat aytamiz. Va yana bir marta xayr, sog' bo'ling.